assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan alkellar mavzusi bo'yicha gaplashamiz alkellar deb tarkibida qushboq saqlagan ochiq halqali uglevodorodlarga aytiladi umumiy formulasi yuqorida ko'rsatilgandek CN h 2 n alkellarni birinchi vakili etilen yoki bo'lmasam eten deb nomlanadi C2H4. keyingi vakilimiz demak s uch ash olti endi mana bu C2H4 va C3H6 ni etilen yoki eten A, mana buni ham propilen yoki propen deb atasa ham bo'laveradi qisqartirib eten deymiz buni esa propen ya'ni tegishli bo'lgan alkandagi an qo'shimchasini o'rniga n bilan almashtirib o'qiymiz C4H8, ya'ni buten. C5H10, undan keyingi mana s olti hash o'n ikki geksen s yetti hash o'n to'rt g mana shunday tartibda davom etib ketaveradi ki oxirgi qo'shimchalari har doim en bilan tugaydi endi alkanlar singari bularda ham radikallari bor ya'niki bitta juftlashmagan elektronga ega bo'lgan zarrachalarni biz radikallar deb ataymiz endi radikallarni ham yodlab qo'ysak zarar qilmaydi radikallari ho'p demak birinchi radikalimiz mana buni yozib qo'yamiz shash ikki sxash ikki mana bunday bu radikalni nomini biz vinil deb nomlab olamiz Xo'p, mana bunday radikalimiz ham bor CH CH2. bu radikalimizning nomini biz allil deb nomlab olamiz mana shu narsalarni ko'chirib olasiz yodlab olsangiz yaxshiroq bo'ladi endi yoki bo'lmasa mana bu holati bo'lib qolsa CH CH3 xash ikki s mana bunday bo'lsa propinil deb nomlab ketaveramiz propinil bir deb qo'ysak yana ham aniqroq bo'ladi endi bundan tashqari butiril yoki bo'lmasam boshqa holatlarda aytib ketsak bo'laveradi bunday izomerlarni yo' izomeriyalarni yozib nomlab ketamiz hozircha endi alkanlarni alkenlarni yupak bo'yicha ya'ni ba'zi modda bir moddalarni nomlanish ketma ketligini ko'rib olsak alkallar singari alkallarda ham modda nomlanib turgan paytda eng uzun zanjir tanlab olinadi demak yozib qo'yamiz birinchisi eng uzun zanjir tanlanadi bitta joyga e'tibor berish kerak uzun zanjirda qu'shboq bo'lishi shart ikkinchi bo'lib turib demak tarmoqlangan tomondan raqamlari alkanlarda al alkanlarda bo'lsa albatta birinchi qo'shboq tomondan raqamlaymiz mana undan keyin uchinchi bo'lib turib biz o'sha tarmoqlangan radikallarni alifbo tartibida nomlab e aytib chiqamiz to'rtinchi bo'lib turib uzun zanjirni nomini aytib qo'yamiz masalan mana bunday holat berilgan bo'lsin bir ikki uch to'rt besh olti bo'lsinda mana bu yerga qo'yaylik hop mana bu yerda xlor bo'lsin esingizda bo'lsa alkanlarda galagen tomonidan raqamlab qo'yardik lekin bunda qo'shboq' bo'lganligi uchun galagenga nisbatan qo'shbog'ni funksional o'rni yuqori bo'lganligi uchun qu'shboq tomonidan raqamlab chiqamiz demak mana bu birinchi 2 3 4 5 6 a, ya'ni bu moddani nomlay turganimizda keling mana bu yerga radikallarni ham qo'yib ketsak masalan mana shu moddani nomi qanday bo'ladi e'tibor bering bu yerda uch xil radikal bor xlorid undan tashqari metil radikali bor va izopropil radikali bor endi bu yerda alif alifbo tartibida nomlab qo'yadigan bo'lsak birinchi demak qaysi harf keladi p harfimi yoki bo'lmasa m harfimi menimcha m harfi keladi esimdan chiqib qolgan bo'lmasa demak to'rt metil undan keyin uch izopropil undan keyin besh xlor hop geksen endi qo'shbogi qaysi holatda turganini ham aytib qo'yamiz bir demak mana shu moddani nomi to'rt metil uch izopropil besh xlor geksen bo'lar ekan ya'ni alkanlarga o'xshab ketadi nomlanishimiz faqat raqamlashda qoshbog tomonidan raqamlashimiz kerak endi bunga o'xshagan moddalarni nomini izomeriyasi bilan birga ko'ramiz endi sizlar bilan alkenlarni nomlashdi ratsional holatini ko'radigan bo'lsak ratsional nomenklatura bo'yicha barcha alkenlar etilenni mahsuloti hosilasi deb qaraladi misol uchun mana shsh ikki ch ch 3 bo'lyapti mana bu yerda demak mana buni biz oxiri etin bilan to'xtatganligimiz uchun radikalda qo'shib aytib qo'yamiz ya'niki metil etilen yoki bo'lmasam shunga o'xshab turib masalan mana bunday holat bo'lsinbor s xash uch s uch CH3 va CH3. mana shu nom moddaning nomini biz uh, shunchaki tetrametil etilen deb nomlashimiz mumkin endi bundan tashqari molekuladagi qo'shbog'ni holatiga qarab turib ham moddani nomlashda uh, usullari bor misol uchun mana bunday holatda kelib qoldi CH mana bo'lsin. ya'ni yubak bo'yicha nomlaydigan bo'lsak bu modani nomi shunchaki buten ikki bo'ladi agar mana bunday holatda bo'ladigan bo'lsa s hash ikki s hash s hash ikki s uch mana bu ham buten mana, buten. Enda, rational, mana bune, bu ham buten endi ratsional nomla turgan paytimizda mana buni qo'shimcha nomlanish bilan simmetrik buten desak to'g'ri bo'ladi simmetrik mana buni esa nosimetrik buten ya'ni bu yerdagi qo'shia bag'ni holati mana bunda markazda joylashganligi uchun ya'ni simmetrik joylashganligi uchun simmetrik buten deb nomladi mana buni esa nosimetrik buten deb ham nomlashimiz mumkin ekan bu to'g'risida sizlarga savol tushganda masalan yupak bo'yicha nomlang yoki ratsional bo'yicha de, nomlang deb oddiy holatda nomlab ketaverasiz ana endi sizlar bilan alkenlarni izomeriyasini ko'rsakda bu bilan biroli nomenklaturani ham eslab ketamiz izomeriyasi alkenlarda uch xil turdagi izomeriya uchraydi birinchisi holat izomeriya ikkinchisi zanjir izomeriyasi bo'lishi mumkin keyingisi fazoviy izomeriya bo'lishi mumkin bundan tashqari alkenlarda oilaviy izomeriya ham uchraydi endi yuqoriroq molekulyar massali birorta alkenni tanlasak ham uni nomlarini bir boshdan ko'rib chiqamiz misol uchun s besh hash o'n bo'lsin demak buni nechta işte izomeri bor birinchisi demak s hash ikki s hash s hash ikki s hash ikki s hash uch bir ikki uch to'rt beshta buni nomi oddiy pen teng bir ya'ni qo'shibog'larimiz birda joylashganligi uchun valai keyingi holatlarda yozmayman o'zingiz keltirib chiqarib olasiz endi mana bu holatda buni nomi pen teng ikki bo'ladi endi qo'shibog' mana bu yerga ko'chganda pen teng uch bo'lib qolmaydi sababi qo'shbog' bu tomonda bo'lganda raqamlanish bu tomondan davom etadi hop 5 ta uglerod zanjiriga ega bo'lgan izomerlari soni 2 ta ekan endi aynan mana shu ikkala modda bir biriga holat izomeri hisoblanadi sababi bu modda bilan bu moddadagi strukturadagi farq bu qo'sh bog'larning holatida bunda birda turibdi bunda ikkida turibdi ana endi 4 talik uzun zanjirida bo'lgan izamerlarni ko'rsak birinchisi qo'shmoq tomonidan nomerlayman bu yerda ikkida metil turibdi demak ikki metil butein bir A, aynan endi mana bu modda bilan mana bu modda bir biriga o'zaro zanjir izomeriyasi hisoblanadi ya'ni o'zi nimasi bilan farq qilyapti zanjirlari bilan farq bo'lyapti ho'p endi bir ikki uch to'rt mana bu yerda tursin tursinda q mana bu yerga siljitib qo'yaylik bunda endi e, nomlanishimiz ikki metil buten ikki bo'ladi ho'p endi yana zamirab ko'radigan bo'lsak lrd mana shu yerda turgan bo'lsin qo'shboq mana bu yerga siljigan bo'lsin endi bu moddani nomi ikki metil emas chunki bu tomondan boshlab turib raqamlanadi 3 metil hop butn bir mana shular demak nechta izomera kelib chiqdi bizda 2, 3, 4, 5 beshta izomerlarimiz kelib chiqdi bundan tashqari buni oilaviy izomerasi ham bor bu siklalkalar demak birinchisi <coughs> siklo pintan ikkinchisi metil siklo butan keyingisi ho'p mana bunday uglerod s hash ikki s hash yozadigan bo'lsak etil siklo yoki mana bunday holatda bir iki, dimitil, o, ki, bir dimetil siklopropan yoki mana bunday holatda s 3 uch 3 hash qiladigan bo'lsak bir ikki dimetil siklopropan hisoblanadi mana oilaviy zamirlarni ham ko'rdik umumiy diellar alkellardan zameri bir ikki uch to'rt beshta siklokallardan zameri bir ikki uch to'rt beshta demak umumiy zamerlar soni hozircha bizda o'nta kelib chiqyapti bundan tashqari fazoviy izomeriyas ham kuzatiladigan holatlar bor ya'niki bu yerda penten ikkida fakuzatiladi va yana mana bu metil siklo dimitil siklopropanda ham bir ikkitil siklopropanda ham fazoiye uchraydi ya'niki qanday fazoviy izomeriya bo'ladi desa pen demak e, e, izomerlar uchraydi ho'p pe tizib olamiz mana bunday holatda bo'lishi mumkin mana bunday holatda bo'lishi mumkin bu yerda demak mana bu moddani biz zusamen ya'ni z harfi bilan but pen 2 deb nomlaymiz pen 2. mana buni esa enkgn pen ten ikki deb nomlab ketamiz demak mana mana shu yerda uni fazoiy ikkita ekan shuning uchun agar fazoviy zamerlari bilan hisoblansin deydigan bo'lsa biz mana bu pnte ikkiga yana bit bittani qo'shib hisoblashimiz kerak bundan tashqari mana bu siklo propanda ham faz uchraydi ya'ni buni tushuntirib ham tushuntirdim ya'niki mana shu radikallar bir tomonda joylashgan bo'lsa ə, sis bir ikki dimetil siklopropan hisoblanadi agar bu mitil gruppalar bir biriga qarama qarshi joylashgan bo'ladigan bo'lsa bunda trans bir ikki dmetil sikloropan hisoblanadi keling <coughs> endi trans yoki bo'lmasam izomeriya bo'lishi uchun qanaqa shartlar bajarilishi kerakligi haqida ma'lumot bersam hop bu yerda yerdaman e'tibor bering agar qo'shboq tutgan uglerodlarda ikki xil radikal bo'ladigan bo'lsa unda s ega bo'ladi misol uchun mana demak qo'shboqqa nisbatan ikki xil radikal ushlangan a radikal va b radikal va bu keyingi qo'shboqda ham a b radikallar bo'lganligi uchun uchraydi agar mana shu holatda qo'shboqqa nisbatan bog'langan radikallarda ikkitadan ortiq radikal bo'lsa ikkitadan ortiq xildagi radikal bo'ladigan bo'lsa bunda uh, engn va zusamini bor deb tasavvur qilamiz ana endi sizlar bilan uh, eng asosiy sharti uh, zusanmin inkegen va sistrans uh, izomeriya bo'lishi uchun qushbog doim uh, o'rtangi molekulani o'rtasida joylashgan bo'lishi kerak chekka atomlarda joylashib qolmasligi kerak sababi tushuntirib ketsam misol uchun bir ikki uch to'rt mana bu buten bir bir ikki uch to'rt mana bu buten 2. mana bunda fazovi izomeriya yo'q mana bunda esa izomeriya kuzatiladi ya'ni mana bunda cis va trans izomeriyalari kuzatiladi. ya'ni qo'shbogqa nisbatan qo'shbog'dagi uglerodni radikallari 2 xil holatda bo'ladigan bo'lsa ya'niki mana bunday holat bo'lishi mumkin yoki mana bunday holat bo'lishi mumkin mana shunday holatda mana bu radikallarda aynan e'tibor bering molekulyar massalari bir xil bo'lgan radikallar bir tomonda joylashgan ya'ni vodorodni ro'parasida vodorod metil gruppani ro'parasida metil gruppa joylashyapti ya'ni mana bunday shuning uchun bu radikallarni mana bu, bu holatni biz sis izomeriya deb nomlab olamiz ya'niki nomida birinchi sis qo'shimchasini qo'shib sis buten ikki deb aytib ketamiz endi mana bu holatlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz metil gruppani ro'parasida vodorod turibdi ya'niki molekulyar massalari har xil bo'lgan radikallar joylashgan qushboqqa nisbatan shuning uchun bu moddani biz trans buten teng ikki deb nomlab qo'yamiz hop endi nima uchun buten birda yo'q birinchi qoidamiz qo'shboq chekkada bo'lib qoladigan bo'lsa, cis trans kuzatilmaydi. sababi nimaga deyilganda chunki qo'shboq chekkada bo'lganda eng chetki atomdagi uglerodda faqat vodorod atomlari ya'ni bir xil turdagi radikallar ushlanib qoladi shuning uchun bunda cis trans izomeriyasi mavjud emas deb nomlab qo'yamiz ya'ni unday o'ziz o'ylaydigan bo'lsangiz mana manas ikkini ro'parasida vodorod bor edi agar qo'shboqqa nisbatan almashinadigan bo'lsa buni ro'parasida hali ham vodрод turaveradi ya'niki a'zoviy almashinishni anglab bo'lmaydi shuning uchun bunda siz yo'q deb hisoblab ketasiz aynan endi masalan a, bu gruppadan tashqari mana bunday holat bo'lib qolsa qo'shboqqa nisbatan bu tomonda vodorod bu tomonda vodorod bu tomonda xlor bu tomonda xlor ko'rib turganingizdek bu moddani oldindan eta olasiz mana shu holat s ya'niki qo'shboq saqlagan uglerodda ikki xil radikal bor mana shuni teskarisi bo'ladigan bo'lsa ya'ni xlor xlors bunda bu trans holati deb nomlanib ketadi u moddani nomlaydigan bo'lsak demak bir e, ikki di e, eten bo'lyapti ya'ni siz bir ikki di e, eten mana bu holat esa trans bir ikki di e, eten deb nomlanib ketadi agar mana shu e'tibor bering radikallarimiz hozir ikki turda mana bunda ham Uh, ikki turda radikallar bo'lyapti mana shu radikallarimiz uch xil turda joylashib qoladigan bo'lsa endi bu yerda siz transni o'rniga uh, zusanmen entigen tushunchasini uh, berib ketasiz ya'niki siz uh, trans tushunchalarini bir marta ko'rib qo'yadigan bo'lsak sis degani birga degani deb oladigan uh, bo'lsak ya'ni bir tomonda bir xil tomonda degan ma'noni bildiradi uh, zusanmen zusanmen engegen ham xuddi shu ma'nolarni beradi faqat bunda mana bunda ikki xil radikal bo'lganda mana bunda uch xil yoki bo'lmasam to'rt xil holatda aytilib ketiladi endi si demak bir tomon bir xil trans esa har xil tomonda joylashgan bo'lyapti misol uchun nomlaydigan bo'lsak uglerod uglerod mana bu yerda s hash uch bo'lsin mana bu yerda vodorod bo'lsin mana bu yerda s ikki h besh bo'lsin mana bu tomonda oddiy masalan a... nima deb nomlasak bo'ladi keling mana shu ke, yerga man uni S3... s uch uchun osonroq qilib qo'yaman s hash ikki s hash uch bu tomonga s hash ikki s hash ikki s hash uch bu tomonga oddiygina metil endi xuddi shu holatni teskari holati ya'ni bu tomonga s hash ikki s hash uch s ikki s ikki bu tomonda s hash uch bu tomonda s hash ikki s uch mana bu yerda vodorod turgan bo'lsa endi bu ham bir qarashda sanga uchraydi o'xshab turadi xuddi shunday lekin faqat uch xil radikal bo'lib qolganligi uchun bu safar zusammen enegen so'zini qo'shib ketasiz mana zusamen nen degan so'zda o'sha bir tomonda deganligini anglab ketkazadi demak e'tibor bering mana molekulyar massalari deyarli bir xil bo'lgan ya'ni bir biriga o'xshash bo'lgan radikallar bir tomonda turibdi shuning uchun bularni biz zusammen deb nomlaymiz mana bu holatda esa molekulyar massalari bir xil bo'lgan radikallar har xil tomonda turibdi shuning uchun bularni biz enkegan so'zini qo'shib ketamiz demak bu moddani nomlaydigan bo'lsak demak qoshboq tomonidan nomlasak bir ikki uch to'rt besh olti yetti ya'ni geksen bo'ladi bundan tashqari raqamlar qoyaan ikki uch to'rt besh olti yetti bir ikki uch to'rt besh olti yetti ikkalasini oxiri ham geksen bilan to'xtaydi ya'niki to'rt metil geksen qo'sogiz uchta turibdi shuning uchun uch mana bu ham xuddi shunday to'rt metil geksen uch faqat mana bu holati boshiga siz d harqini qo'shib qo'yasiz mana unga esa e haini qo'shib qo'yasiz ya'niki radikallar bir tomonda molekulyar massalari bir xil bo'lgan radikallar bir tomonda mana manunda esa har xil tomonda degan ma'noni keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi